Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Jamshid Chimgan. Bugungi обзор imizda yangi texnikalarimizdan mini ekskavatorimiz. Hurmatli obunachilar, обзор imizni bo'lmasa boshlaymiz. Videoni oxirigacha ko'ring, narxini ham aytaman, ish jarayonini ham ko'rasizlar. Bu ekskavatorimiz 3 ta поршень, 25 ot kuchi, вес i ham 1400 kilogramm, ковш i 004 kuba hisoblanadi. Videoni ko'ring, ishlash jarayonini ham hozir qo'yib ketamiz, narxini oxirida aytaman. Mana, hurmatli obunachilar, ishlash jarayonini ham ko'rdinglar. Endi videomizni eng qiziq joyiga keldik. Albatta, narxiga. Bu mini ekskavatorimizni narxi 140 million belgilangan. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Videomizga like bosishni unutmanglar. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan har doimgidek Jamshid Chimgan, Chimgan O'zbekiston, hosilingiz kafolati.